Siz yana layk bosmayapsiz, ey. Bosing layk. Kech kelib kech ketish, vaqtli kelib vaqtli ketish. Kech kelib kech ketish. Quyuq ovqat yokida suyuq ovqat. Yo'q, farqi yo'q menga. 1 million просмотр yoki 100 mingta подписчик. Ko'p layk yokida ko'p kommentariya. Kommentariya. Har kuni ishlash yokida kunora. Kunora zo'rku. Hozir. Bir haftada ikki marta dam olish yokida bir yilda birga chetga chiqib kelish. Qotdi. Ey, hey. Bolalar chetga chiqolmadi, atmay. Tugadi videomiz. Ronaldo yoki Messi? O'zbekiston Husanov. Ronaldo yoki Abduqodir. Messi? Bitta xayrlashaylik. Kommentariyaga seni aytishyapti bach deb. Qaranglar buni. Yaxshi bolaligini qaranglar. Nimasini bachkana deysizlar? Sen o'chirma. Bosmadingiz baribir. Sen o'chirma.